Minchi no 2-chi maktabni shundoqqina yonidagi 7 sotug'li plus qo'shimcha foydalanilgan joylari mavjud bo'lgan mana shu hovlimiz sotuvga qo'yildi. Demak, hovlimizni kireyish qismimizni ko'rib turibsiz. Archalarni ekib bo'lgan, kattagina foydalanilgan 1.5 sotug, 2 sotug atrofida joyi bor. Qo'shimcha 2-chi darvoza qilishga ham xot bor. Uni oxirida aytib o'taman. Darvozaxonadan kirganimizda avtomashina uchun bemalol sig'adigan yo'lak qoldirishgan ekan. Mana bu tomonda umumiy sanozilimiz, bu tomonda esa mana to'liq bu tomonli pishirishda yangi qurilgan ekan. Ota-onalarimiz uchun bitta spalni ichida sanozil bilan hamda mehmonxona planirovka qilingan. Mana bu tomonda ham yangi ta'mirdan chiqqan oshxonamiz hamda o'tiradigan xona, katta umumiy zal bor ekan. Mana bu tomonda ham bitta uzun mehmonxonamiz va bitta xona bor. Endi uyimiz o'zi 7 sotug bo'lgani uchun orqa tomonda ham yana qo'shimcha joylar bor. Hozir ko'rsatib beraman. Bu tomondan 2-chi qavatga chiqadigan yo'llarimiz mavjud. Bu joyda ham bitta sanozil bor. Meni ortimda esa omborxona va 2-chi qavatga chiqadigan yo'limiz. 2-chi qavatda umumiy koridorni hisobga olmaganda 4-ta xonamiz mavjud. Bu tomonda alohida xot qilish imkoniyati ham bor. Mana bu tomonda yana bitta podval qismimiz bor. Omborxona tarzida foydalansa bo'ladi. Xona qilish ham mumkin. Bu yerda ham hayvon boqish sharoiti qilib qo'yilgan ekan. Hozir anchadan beri boqilmas ekan. Endi xot qilib qo'yiladi degan ham alohida eshigi bor. Bu tomonda qismimiz, yo'lagimiz qoldirilgan. Bu joydan nima maqsadda foydalanish mumkin? Mana bu ko'rib turgan 2-chi qavatingiz, mana bu joylarni Politexnika institutiga bu joy yaqin bo'lgani uchun 30-35 ta studentni bemalol ijaraga qo'yib foydalansa bo'laveradi, daromad keltirib turadi. Uyimizda kommunal tarmoqlar to'xtalsak, ushbu uyimizda kommunal tarmoqdan gaz, suv, svet hamda kanalizatsiya mavjud. Yo'l yuziga yaqin joyda joylashgan. Narxini egalari 170 ming dollar deyishdi, ya'ni kelishadigan joyi bor. Mana bu yerdagilar telefon nomerini qoldiraman. Aloqaga chiqib xarid qilishingiz mumkin.